G'azada orzu qilib yashash mushkul. Ammo bu yerda ham ta'mir o'zining kun tartibiga rioya etadi. Ta'mirning uyi vayron bo'lgan. U oilasi bilan 2 marta qochishiga to'g'ri keldi. Murabbiysi Isroil havo hujumida halok bo'lgan. Parijga borish umidlari esa allaqachon puchga chiqdi. Ammo u hali ham yugurmoqda. Bir yarim ming metrda amaldagi jahon g'olibi Yakob Ingebrigtsen kabi dunyoning yetakchi sportchilari bilan raqobatlashmoqchi edim. Dunyoning eng yaxshilari bilan raqobatlashish qanday bo'lishini his qilish uchun u bilan birga yugurishni istardim. Tamir o'tgan yilgacha sport oyoq kiyimi nimaligini bilmagan. Ammo u allaqachon o'z mamlakatini 2 marotaba namoyish etdi. Chindagi Osiyo o'yinlarida u suzuvchi Valeriy Tarazi kabi falastinlik boshqa havaskor suzuvchilar bilan tanishdi. Valeriy ilk olimpik o'yinlarga qatnashish uchun Parijga yetib keldi. U Amerikada tug'ilib o'sgan, G'azadagi eng qadimgi nasroniy oilalardan birida voyaga yetgan. Falastinning ulkan jamoasining farzandi. Urush uni ham chetlab o'tmadi. 4 qarindoshi halok bo'ldi. Dunyoning juda kam mamlakatlari hal qilishi kerak bo'lgan narsalar bilan shug'ullanishimiz kerak. Biz uchun esa bu do'stlarimiz, oilamiz, jamoadoshlarimiz, milliy terma jamoa a'zolaridir. Bizga katta zarar yetdi. Har kuni har hafta yaqinlarimiz o'ldirilyapti. G'azodagi ayollar va bolalar har kuni duch kelishi kerak bo'lgan tashvishlarga qaraganda mening muammoim hech narsa emas albatta. Keyingi taomim haqida yoki bir mesh suv topishdan xavotirlanmayman. Men hovuzga sakrab, sevgan mashg'ulotim bilan shug'ullanaman. Shunday ekan, mening kichik masalam ularning og'ir kechinmalariga qaraganda mutlaqo hech gap emas. Jamoaning bosh qarorgohi g'arbiy sohildagi Ramallah shahrida joylashgan. Diala to'g'ri ovqatlanish bo'yicha bosh mutaxassis. U uchun bu mashg'ulotlardan tortib sayohatgacha bo'lgan cheksiz fojia, urush, son-sanoqsiz muammolarni keltirdi. Bu albatta biz uchun katta zarba, lekin o'ylashimcha bu orzu umidimiz, rejalarimiz, irodamizga ta'sir ko'rsatmadi va agar ta'sir qilgan bo'lsa, biz faqat bundan yanada qat'iyatliroq bo'ldik. G'azada esa shaharning yagona sport yo'lakchasi bugun urush oqibatida boshpanaga aylangan. Bu yerda anchadan beri hech kim sport bilan shug'ullanmaydi. Dir el-Balahning xurmolari orasida Tamir uning vaqt hali yetib kelmaganini biladi. U g'azadan chiqib, kuch-quvvat olib, yana vatan uchun kurashishni orzu qiladi.